أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيزلر سيزلر بلان عرب الفباس درس مزنين إن آخرين جسة منا معلم ثاني كتاب مزدهجي إن آخرين سورة Shams surasi, ya'ni Suratul Shams bugun inshaalloh sizlar bilan birgalikda shu surani o'qiymiz. Demak, boshlaymiz. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrohmanirrohim. Wash-shamsi wa duhaha. Demak, vav harfimiz fathalik, va aniq chiqaramiz, va keyingi alif va lam bu yerda shamsiya, ya'ni o'qilmay qoladi. Birdan sha harfga qo'shib o'qiymiz. Wash-shamsi. Sha harfimiz nima? Sha harfimiz tashdidlik. Wash. Demak, tashdidlik degani biri sukun, ikkinchisi harakatli degani. Wash-shamsi. Wash-shamsi mim harfini izhor qilamiz, aniq qilib o'qiymiz. Wash-shamsi. Sin harfni kasrasini aniq bildiramiz, isini. Wash-shamsi wa duhaha. Demak, vav harfimiz fathalik va du dot harfimizni o'tkamiz. Do, di, du, ha? Va du va du ha. Birinchi harfimiz ha harfi, ha fathalik, undan keyin nima bor? Mad bor. Ikki harakat miqdori cho'zamiz. Va duha Ha, undan keyin nima bor? Ha bor. Ha harfimiz bor. Ha mi? Ya'ni shuni e'tibor berishimiz kerakki, va duha hamas va duha ha ha harfda aniq bildirishimiz kerak. Ba'zida yumshoq hamza qilib va duha ha deb ketsa, va duha ha bu to'g'ri bo'lmaydi, balki wash-shamsi va duha ha hada aniq bildiramiz. Val-qomari, vav harfimiz fathalik, va lam, lamul-qomariya, lamul-qomariyaga qo'shib o'qiymiz. Val-qo-ma-ri, val-qomari, qo harfni o'tkamiz. Qo-qi-qu, val-qo-ma-ri, val-qomari, ro harfimiz kasralik aniq qilib bildiramiz. Val-qomari, ida talaha, i harfi nima? Kasra, aniq bildiramiz. I, za harfni bildiramiz. I, za demeymiz. Chunki bizning tilimizda za harf yo'q bo'lganligi uchun ko'pchilik za harfga iqlob qilib yuboradi, ya'ni aylantirib o'qiydi. Yo'q, bu xato. Chunki e'tibor berishimiz kerak. Iza, iza, za. Iza ikki harakat miqdorida cho'zamiz. Iza talaha. Ta harfimiz fathalik, lam harfimiz ham fathalik. Lam harfdan keyin nima bor? Mad bor. Talaha. Yana ha harfni bildiramiz. Ha, hamas. Iza talaha. Yo, bu xato. Iza talaha. Wal-qamari iza talaha. Wan-nahari. Vav harfni aniq bildiramiz. Va lavimiz oldinga to'planib chiqadi. Wan nun harfni ushlaymiz. G'unna bor. Wan Wan ushlab turamiz. Wanna. Birdan keyin fathasini qilamiz. Wan-nahari. Ikki harakat miqdorida ushlab turamiz. Wanna qilib turamiz. Ha, hadan keyin nima bor? Alif bor. Ikki harakat miqdorida cho'zamiz. Wan-nahari. Ra harfining kasrasini aniq bildiramiz. Wan-nahari ida. Ida, ida emas. Xuddi oldingi oyatda aytganimizdek, ida, ida. Jallaha, jalla, ja harfimiz fathalik, ja, ji, ju, ja. Sukun holatda qalqala bo'ladi, aj, aj deb. Jall, lam harfda sukun bor, sukun emas, tashdid bor. Jalla, ya'ni tashdid degani, ikkita harf, biri sukunlik, ikkinchi harakatli degani. Masalan, rob, ba, endi nima qilamiz? Shuni uzmasdan o'qiymiz. Robba. Xuddi al la. Alla. Uzmasdan o'qiymiz.
Jallaha. Buni jallaha deb ushlab turmaymiz. Jallam harf ushalmaydi. Ko'pchilik lam harfda ya harf ustida tashdid bo'lsa ushlab turadi. Ya ayyuhallazina. Bu xato. Masalan, azonda ham hayya hayya ala solah deyiladi. Yo'q, bu xato. Birdan ya harfda nima qilamiz? Ya harfda lam harfda tashdidini bildirib ketamiz. Tashdidini bildirib ketamiz, xolos. Tashdidini bildirish degani birinchi harfni sukunlik, ikkinchisini harakatli o'qiymiz. Masalan, jallaha. Ha? Jallaha. Hayya ala solah. Hayya ala solah bizda hayya ala solah deb ya harfni ushlab turadi, bu xato. Demak, arablarda nima qilgan? Tashdidda g'unna qilib ushlab turishmagan. وَالنَّهَارِ إِذَا جَلَّاهَا Hadi, aniq bildiramiz. Ondan keyin ikki harakat miqdorida cho'zamiz. وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَاهَا Vav harfimiz fathalik. Va. Lam harfimizda tashdid bor. Bildiramiz. Hozir tashdidda aytdik-a. وَاللَّيْلِ Va lam harfimizda fatha bor. وَاللَّ وَاللَّيْلِ لَيْلِ deb o'qimaymiz. Fathasini aniq bildiramiz. A. A. A, A emas, bizda ko'pchilik E deb o'qiydi-da, masalan. Bu yaxshi emas bu. Wallayli la, lay ya harfni bildiramiz, sukunligini va lam harfni kasrasini bildiramiz keyingi. Wallayli. Wallayli idha yaghshaha. Idha, idha nutiga, idha harf ya'ni kasra. Hamzamiz kasra bilan kelgan, zal harfi va fatha bor ikki harakat miqdorida cho'ziladi. Iza ya harf fathalik yag'u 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 g'o g'i g'u ag'u o'tkazamiz bu g'o harfini. Yag'u shaha yag'u shaha yaxshaha deb o'qiydi ko'pchilik, g'o harfni xo harfga aylantirib o'qiydi, bu xato. Yag'u shaha sha harfi fathasi bor va undan keyin mat bor, cho'zamiz sha ha hadi bildiramiz. Wallayli idha yaghshaha was-samai wama banaha va harfimiz fathalik va lamiz lam shamsiya o'qilmay qoladi. Birdan sin harfga qo'shib o'qiymiz, chunki sin harfdan nima bor? Tashdid bor. Was-sama Was-sama deb ushlab turmaymiz. Was-sama mim harfimiz fathalik, undan keyin nima bor? Mad bor. Mumkin. Madni 2 4 5 harakat miqdorida cho'zishligimiz mumkin. Was-sama-i. Hamzan tagida i bor, hamzamiz i bilan keyin uni aniq bildiramiz. Was-sama-i, was-sama-i. Ya demaymiz, i, i da aniq bildiramiz. Was-sama-i wa ma banaha. Va ma va harfimiz fathalik, mim harfimiz ham fathalik va undan keyin mad bor. Ikki harakat miqdorida cho'zamiz. Va ma banaha. Va ma banaha. Wal ardi. Wal ar ro harfini sukun holatda bilganmiz. Ro ri ru ar. Ar. Ha, demak ar Di, dot harfdan bilganmiz kasra holatda. Do, di, du, ad. Do, di, du, ad. O'tkazamiz buni. Demak, wal ardi va ma, wal ardi va ma tahaha. Aytmoqchiman, wal arzi va ma, biz wal arzi va ma tahaha, bu xato. Albatta, biz qayta-qayta aytyapmiz. Sekin o'qisak ham, endi boshida aniq sekin o'qib o'rganishimiz kerak. Ya'ni ustozlardan iltimos qilamizki, shogirdlarini o'tkizganda, shogirdlarini birinchi o'qitayotganda albatta har bir harfga e'tibor berib, qo'lini qo'yib shogird o'qiydi. Oldida qo'lini qo'yman. Ko'ryapsanmi, fatha ha, va deymiz, va lam qo'shaman, na qilib o'rgatish kerak. Chunki ular hech narsa bilmaydi. Birinchi Qur'onga tushgan odam o'qishni bilmaydi. Uni o'ziga qo'yib qo'yilsa, bir marta o'qib bersa, ustozlar masalan ba'zilari bir marta o'qib beradi. Qarab tur, men bir darsini o'qib beraman, bir marta o'qib beradi. Shu bilan keyin hali shogird kechgacha o'tiraveradi, tomosha qilib o'qishni bilmay. Kechgacha o'tiradi, ertasi kuni keyin kaltayib o'tiradi ustozda. Shuning uchun ustozlar, vaqtim ketyapti demasdan, albatta har bir nima qilishga, har bir oyatni u
to nutqigacha sahih nutqigacha o'qitib qo'yish kerak. Mümkün 10 minut ketar. U ko'p olmasin, masalan, yangi boshlangan bola 1 oyat olsin, 2 oyat olsin, 3 oyat olsin. U 1 bet, 2 bet, 5 qatorni berib qo'ymaslik kerak. Hammaga ham o'zi ko'taradigan yukni berish kerak. Unga og'ir yukni berib qo'ysa, keyin afsalasi o'ydi, shu bilan Qur'on deganda ko'ynaydigan bo'lib qoladi. Aksar biz tomonda qorilar, aksar qorilar kaltayib qori bo'ladi. Keyin qori bo'lgandan keyin 1 pora, 2 pora, 5 poradan o'qib berib bo'ladi. Keyin ustozdan duo oladi, shu bilan Qur'onga qaramaydi. Shu bilan Qur'onga qaramay ketadi. Chunki Qur'onni o'qisa hali kalta yegan yillari, qiynalgan joylari esiga tushadi, yopib qo'yadi, ya'ni yuragi siqiladi. Shunga biz ustozlar sabab bo'lib qolyapmiz. Qur'oni Karimni ularda yosh bolalarda muhabbat oshirish kerak. Qur'oni Karimni ulug'ligini, kimni so'ziligini biz tushuntirishimiz kerak va ularni yodlayotganda ularga biz oson yodlashlikni yo'lini qilib berishimiz kerak. Ha bu qo'yib turib, ertasi kuni bir marta o'qib berib turib, ertasi kuni o'qib bermasa ursak, so'ksak, keyin u nima bo'ladi u bola? Qur'on yodlab olgan bilan keyin umuman qaytib Qur'onga qaramay qo'yadi. Undan ko'ra Qur'on yodlamasdan Qur'onni yaxshi ko'rib yurgani ming marta afzal bo'lib qoladi. Shuning uchun shu ustozlar sizlardan iltimos shogirdlarning oldiga o'tkazib, u to talaffuz qilib o'qiguncha o'qitib qo'yinglar. Keyin inshaalloh u ko'rasizlar, yaxshi yarim pora, bir pora o'qib bergan, shuni o'qigandan keyin u tillari ochilib o'zi o'qib qolib, qiziqib 5 qator bersa ham 10 qator yodlab keladi. 10 qator bersa ham 1 bet yodlab keladi. Bu aniq, bu tajribadan o'tgan bu. Hatto birinchi hali o'qimagan darsini yarim poradan yodlaydi bolalar. Vallohi ko'zim bilan yarim poradan yodlaydi. Xuddi shunday tarzda ustoz masalan 5 kishini yo 10 kishini oldiga o'tkazib, shunga nima qiladi? 1 soat vaqtini ajratib, oyatma oyat qaytarib, uni har biriga o'qitib nima qilish kerak? Wal ardi wa ma tahaha. Ha, to. To harfimiz yo'g'on harf, to. To, ha. Keyingisi ha harf, ha. Ha va uni madi bor, ikki harakat miqdori cho'zamiz. Va ma toha ha. Va ma toha ha. Aniq qilib. Va naf siu. Demak, nun harfimiz fathalik. Va harfimiz fathalik. Nun harfimiz fathalik. Ha? Fa harfimiz sukunlik. Fa harfni bildiraylik aniq. Va naf sin. Chunki sin harfi, ha? Yo'g'on harf. Ya'ni safir uni nima qilinadi? Yo'g'on harf. As deganda fa harfini maqraji unga kirib ketishi mumkin. Ko'pchilik s fa harfni yo'qotib singa g'olib bo'lib ketadi. Va nafsin va ma va nafsin va ma sawa va nafs va fa yo'qolib ketadi. Va nafsin va ma sawa hadid. Yo'q. Fa harfni aniq bildiraylik. Va nafsin va ma sawa ha. Sin harfini ostidagi tanvinda vav harfni ichiga kirgizib o'qiymiz. Va nafsin va ma sawaha. Nima qilamiz? Nun harfni vav harfni ichiga idg'om qilib kirgizib yuboramiz. Va nafsin ushlab turamiz ikki harakat miqdorida. Va nafsin va ma sawaha. Va ma vav harfimiz fathalik, mim harfimiz ham fathalik, ikki harakat miqdor cho'ziladi. Va ma sawaha, sa harfimiz fathalik, vav harfimizda tashdid bor. Saw go'yoki tashdid birinchi sukunlik, ikkinchisi harakatlikdek. Sawaha. Buni biz ko'pchilik sawaha deb to'xtab o'qiydi. Yo'q, to'xtab o'qimasin, birdan qo'shib o'qisin. Va ma sawaha, mana sawaha, saw Vaha, yo'q. Sawaha mim vav harf hal makhraji qaytmasdan birdan nutq qilinadi. Demak, undan keyin mad bor, ikki harakat miqdor cho'zamiz. Ha harfda aniq bildiramiz. Fa alhamaha. Fa harfimiz fathalik. Undan keyin nima bor? Alif bor. Ustida fatha bor. Uni aniq bildiramiz hamza. Fa a. Fa al. Fa al. Hamza qat'iyya aniq qilib o'qilinadi. Hamza qat'iyya jumla o'rtasida kelsa ham aniq qilib o'qilinadi. Bu hamza vasliy emas. Hamza vasliy bo'lsa ko'p o'qilmay qolib ketadi. O'qilmay mana vashshamsini boshdagi nima va alifimiz hamzai vasliy. Hatto bo'lgan bilan o'qilmay qolaveradi. Bu esa hamza qat'iyya.
aniq o'qilinadi. Fa'al, fa'alha. Demak, lam harfni aniq bildiramiz, fa'ala deb qo'ymaymiz. Fa'alha maha. Ha harfni aniq bildiramiz. Ha, ha. Hamas fa'alhamaha. Yo'q, bu xato. Fa'alhamaha. Mim harfni fathasini aniq bildiramiz, keyingi ham ha degan aniq bildiramiz, undan keyin ikki harakat miqdori cho'zamiz. Fa'alhamaha fujuraha. Fa harfimiz dommalik. Fuju, fuju. Va jam harfimiz ham dommalik va undan keyin nima bor? Vav bor. Va mad bil vav bor. Uni nima qilamiz? Ikki harakat miqdorida cho'zamiz. Fujuraha. Fujuraha. Va taqwaha. Vav harfimiz fathalik, ta harfimiz fathalik, ta, ta. Qof harfi endi qalqala. Qalqala o'tganmiz aqo, aqo. Taqo, taqo. Va taqo, va taqo. Va unaki vav bor. Vav bor. Mana shu yerda ehtiyot bo'laylik. Vavni mahrajiga qofni kirgizib yormaylik. Va taqwaha, va taqwaha. Unda bo'lmaydi. Va taqwaha desak qofimiz dommalik bo'lib qoladi. Aniq bildiraylik. Va taqwaha. Va taqwaha. Va taqwaha. Vav harfimiz fathalik va undan keyin alif bor. Ikki harakat miqdori cho'ziladi. Va taqwaha. Ha harfda aniq bildiramiz. Qod aflaha man zakkaha. Qod. Qof harfimiz yo'g'on harflardan. Qo, qo. Dal harfimiz esa sukun. Nima bor? Dalda qalqala bor. Qalqala qilamiz. Qalqala harflarni o'tganmiz qutbijatda. Faqat qalqala harflar sukun holatda bo'ladi. Qodi. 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 Af la ha. Affa deb bildiramiz. Af lam harf fathasini bildiramiz. La ha da aniq bildiramiz. Af la ha. Men endi nun harfni z harfni ichiga kirgizib yorib o'qiymiz. Ixfo qilamiz. Men zakkaha. Men ushlab turamiz. Ikki harakat miqdorida men zakka ka harfimizda nima bor? Tashdid bor. Ka harfni tashdidli nuqta birini sukun, ikkinchisini harakatli qilib nima qilamiz? Zak go'yoki ikkita ka bor. Zak bittasi sukun bor, ikkinchisi fatha bor. Endi biz uni nima qilamiz? Bir-biriga qo'shib o'qiymiz, ustiga tashdid qo'yib qo'yganmiz. Zakka, zakka, ka, ka demiz, ka. Oddiy ka. Ka. Man zakkaha. Zakka ikki harakat miqdori cho'zamiz. Ali mad bor. Ha. Va qod. Yana xuddi shu. Vav harfini fathalik va yana qof harf fathalik. Qo da harfimizda qalqala bor. Laqad va qad kha va qad khaba. Endi nima shunday qilib qiynalib o'qish shartmi? Oddiy o'qib qo'ysak bo'lmaydimi deyishi mumkin ko'pchilik. Ko'pchilik aytishi mumkinki, qiynalib o'qib, majna qilib qiynalib o'qishimiz shartmi deyishi mumkin. Ilgari arablar xuddi shunday nutq qilgan. Shuni esdan chiqarmaylik. Bular xuddi shunday qaf qafni yo'g'on aytishgan, dalda nima qilishgan? Qalqala. Hozirgi arablar qalqala degan narsa yo'q bo'lib ketdi. Hozirgi arablar bizga hujjat bo'lmaydi. Ilgari arablarda og'izmi og'iz ustozdan ustozga, ustozdan ustozga bizgacha yetib keldi. Xuddi shu o'qishlar. Xuddi shunday qofni yo'g'on o'qish, dalni nima qilishlik. Biz hozirgi arablarga qarab nima hisoblamaylikda. Oddiy o'qiraylik. Qodafla haman zakka va qodxoba mandasa hakaza basam. Yo'q. Bizdan san'at bor. Bizdan biz shayxlardan xuddi shuni eshitdik. Shayxlarimiz shayxlaridan, shayxlari shayxlaridan, shayxlari sahobalardan, sahobalar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Jibrildan, Jibril Alloh azza va jalladan xuddi shunday eshitgan. So'zma-so'z nima? Silsila ketma-ket shunday bizga yetib kelgan. Va bu tajvid qonun qoidalari, bu harflar mahrajlari ham shafaviy yetib kelgan ustozdan ustozga. Ustoz shuning uchun tajvidni yodlab olgan odam Qur'onni to'g'ri o'qiy olmaydi. Masalan, tajvidni yodlab olsin. Sukunlikni yoki tanmi ushbu ma harflardan yo'liqqan bo'lsa, bunday qilinadi, bunday qilinadi deb tajvidni boshidan oyog'igacha yodlab olsin, lekin unda amaliy tarz bo'lmasa, hech bola bo'lmaydi. Hech narsa o'qiy olmaydi. U qarab
agar unga amaliy tarzda shayxi ustozi mana bunday qil deb o'qitmagan bo'lsa, u to'g'ri o'qiy olmaydi Qur'onni. To'g'ri o'qiy olmaydi. Tajvid qonun qoidalari u keyin chiqqan. Ha, demak arablar bunda qilar ekan, bunda bo'lar ekan. Demak bunga bunda deymiz, demak bunga bunda deymiz. Bunga iqlob deymiz, bunga nima qilamiz? Bunga bunga qalqala deymiz. Chunki biz aytdik-ku qozonda qalqillashini, ya'ni taqalqalatil qidru. Ya'ni arablarda oldin o'choq qilib turib, uchta tosh qo'yib, ustiga qozonni qo'yib turib, suv qo'yib, suv qaynagandan keyin qaynash nimasida qozon nima qit-qit-qit qimillaganiga qalqala degan. Xuddi shunday bu demak qalqala harf qof, dal, ba va jim harflarini demak arablar qalqala qilgan ekan deb turib shundan chiqqan. Qonun qoidalar keyin chiqqan. Va so'zma-so'z, harfma-harf mana bu til bu yerga boradi, til bu yerga keladi, chishdi bu yerga tushadi deb turib, har bir aniq ravshan yozib bizgacha yetib kelgan. Ham shafaviy yetib kelgan bu Qur'onni o'qishlik, ham ustozlarimizni yozishlari bilan, maktubotlari bilan yetib keldi. Demak, ham shafaviy o'rganamiz, ham ularni o'qigan, ha, demak, mana tilni bu yerga kelish kerak ekan, bunda qilish kerak ekan deb o'rganamiz. وقد خاب من دساها وقد دال حرف تقلقل بار خا يغان حرف قا خا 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 برينش درجة لي يغان حرف خا با وانك علي بار شوزم خاب خاب وقد خاب من نون حرف دال حرف تيجي كرغزامس من دساها وقد خاب من دساها سين حرفته تشديد بار تشديد انق بلدرايلك و اونه كي مد بار چوزامز دساها كذبت ك حرف فتحلك ذا حرفته نما بار تشديد بار تشديد بلدرايلك كذبت ت حرفته همسنا انق بلدرايلك كذبت ثمود كذبت انا ت حرفته نطقيغانمدن كين كلين چيقيكن ات keyingi kelayotgan havo ash hamis deyiladi. S bo'lmasligi kerak. Kazzabat. Kazzabat. Tabbat yada tabbat. Bu s yo'q. Bu simga, ya'ni ta harfi pas ostiga tushib ketgan bo'ladi. Ta harfi ostlarida sinni harfi nima mahraji bor. Shuning uchun ta harfi o'ziga yarasha ko'rinishi bor. At. At. Kazzabat thamud. Aniq bildiramiz keyin fa harfga kirgizamiz. Fa harf bilan ta harf mutaqariban bo'lganligi uchun boshqa qiroatlarda bizda hafsda emas. Ha? Boshqa qiroatlarda varsh yoki qolunda fa harf ta harfni sa harfga kirgizib ham o'qiydi. Kazzabat thamudu. Kazzabat thamudu deb. Lekin bizda qiroat bizda hafs anasimda aniq qilib o'qiymiz. Kazzabat thamudu. Kazzabat thamudu bi tagwaha. Fa harf fathalik mu dommalik va undan keyin vav bor mu du samu du bi ba harfni kasrasini aniq bildiraylik bi tog' bi tog' to harfni aniq bildiramiz va g'o harfni sukunni bildiramiz bi tog' va ha vav harfda fathasi bor va undan keyin mad bor cho'zamiz g'o va ha deb كذبت ثمود بطغواها بطغواها إذن دمك إي حرف كسران أنغ بلدرامز إي ذا حرف كسران أنغ بلدرامز إذن كيجن نون حرف مس كيلد نون حرف فمس با حرف ك نما قلنا ده يعني نون حرف مس ميم جايلان كتاد ونن كيم با كسا قنك İzim ba'afa. Bazı qorilar şunu mim lavdi, labimizda sal furja bo'lish kerak deb o'qishgan. İzim ba'afa deb. Lekin biz aniq mimga aylantirib o'qiymiz. Lekin labimizda aniq makkam yopib olmaymiz. Yopib olmaymiz. İzim ba'afa. إذن بعث أشقاها أش شاي حرف تانغ بلدرامز يعني با حرف مزكالي أولدنج كلمة داك با حرف فتحالك عين حرفهم ثا حرفهم فتحالك إذن بعث ثا حرف تانغ بلدرامز بعث
sa deb qo'ymaylik. Ash qoha ash shin harfni bildiraylik sukunlik. Ash ash qoha idim ba'atha ash qoha faqala lahum fa harf fathalik fa qo harf yo'g'on fa qo aniq bildiraylik fo foqo deb olmaylik faqala lam harfi endi ingichka harf aniq bildiraylik faqala lahum faqala lahum hum mimma aniq qilib o'qiymiz izhor qilamiz lahum lahum faqala lahum rasu ro harfimiz yo'g'on harf ro su harf so, sin harfning ustida domma bor su su ikki harakat miqdor cho'zamiz rasu rasulullohi rasulullohi la harfimiz dombalik la alloh laf jalala o bilan o'qilinadi aytdikki alloh laf jalala agar oldida domma ya'ni u fatha ya'ni fatha a kelib qolsa nima qilinadi la lam harf o bilan o'qilinadi masalan alloh ulloh lekin i kelsakchi oldida kasra kelsa illah bo'lib a o'qilinadi demak bu yerda nima bo'lyapti domma bilan kelyapti rasulullohi na qotallohi na harfimiz fathalik na va ikki harakat miqdor cho'zamiz qo qof harfni fathasini aniq bildiramiz o qo ta harfni fathasini aniq bildiramiz demak na qotalloh demaymiz o qilib hammasini na qotallohi na qo ta ta allohi na na qotallohi va suqoyaha va harfimiz fathalik su sin harfimiz dommalik su su va undan keyin qof bor qofimiz qalqala suqo suqo ha suqo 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 deb qolib ketmasin suqo yalamimiz qaytadi va suqo ya keyin yaga o'tadi va suqo ya ha va suqiyaha va suqiyaha deb o'tib ketmaylik va suqoyaha فَقَالَ لَهُمْ رَسُولُ اللَّهِ نَاقَةَ اللَّهِ وَسُقْيَاهَا فَكَذَّبُوهُ فَهُ حَرْفَمِز فَتْحَلِك كَف حَرْفَمِز هَم فَتْحَلِك ذَا حَرْفَمِزَ تَشْدِيد بار فَكَذَّبُوهُ فَكَذَّبُوهُ فَعَ فَعَ حَرْفَمِز فَتْحَلِك عَيْن حَرْفَمِز هَم فَتْحَلِك فَعَ فَعَ فعق ق حرف يغان فعق رو ر حرفimiz dommalik va undan keyin mad bor ru ha faqaruha fadamdama fa harfimiz fathalik dal harfimiz ham fathalik mim harfimiz sukunlik fadam mim harfni aniq bildiramiz fadamdama fadamdama alayhim ayn fathalik ayn harfimiz fathalik lam harfimiz ham fathalik va undan keyin ya bor alay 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 leymas alay him ha harfni kasrasini aniq bildiraylik alay him alay him mas alay him robbuhum ro harf fathasini aniq bildiramiz robbuhum bidan bihim robbuhum demak bu yerda mim harf keldimi mim harfni ba harfga sal ushlab turamiz ikki harakat miqdori fadamdama alayhim robbuhum robbuhum bidan bihim bidi kasrasini aniq bildiramiz vani fathasini aniq bildiramiz undan keyin nun va yana nima mim, mimga aylanib ketadi nunimiz ham chunki undan keyin ba harf bor bidan bihim ushlab turamiz ikki harakat miqdorida bidan bihim bihim behemmas fasawwaha fa harfimiz fathalik sin harfimiz ham fathalik vav harfida tashdid bor fasawwa ha undan keyin fasawwa ikki harakat miqdori cho'zamiz ha
فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف واو حرف مز فتح لك لام حرف مز فتح لك ونك علي براف ولا اك حركة مختار جزامز ولا يا حرف مز فتح لك يا خا حرف مز يغان حرف يا خا اك حركة مختار جزامز يا خا فو فو فا حرف مز ضم لك ولا يخاف عو عو نشك كم يتبار بيرالك عين حرف مز ضم لك عو وونكين قاف كليبت قلقلة عوق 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 باها عوق باها عوق باها ديمك برجالك توقي مس بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها mana Şems surasını hem okup örgendik. Demek bugün sizler bile Muallim Soni kitabını tügettik. Tamamladık. Allah'a hamdler aytamız. Allah Teala bu okuyan işlerimizde xolis özü üçün bo'lishligini nasib qilsin. Sizlerden iltimos bundan bu yog'iga to'xtab qolmanglar. İnşallah biz vaqt topib, xudo xolasa bu yog'ini ham Qur'onning bu kelgan joyimizdan inşallah davom ettiramiz. Birozdan so'ng, biroz tanaffus qilganimizdan keyin inşallah sizler ustozlar, sizlarga iltimos, shogirdlaringizni albatta e'tiborli berib o'qitinglar va Qur'onni muhabbatini ularga o'rgatinglar. Chunki Qur'onni muhabbati bo'lmasa, u keyin qiyin. Men azobda ustida ota-onasini majburi bilan yoki ustozini majburi bilan Qur'onni yodlab olishligi mumkin, lekin u kelajakda vabo bo'lishi mumkin. U keyin Qur'ondan bezigandan keyin xohlagan fahsh ishlarni qilib ketishligi mumkin. Albatta Qur'onni yodlating va uni ahkomlarini oyatlarni har bir ma'nolari bilan tanishtiring shogirdlaringizni. Qur'on o'qib qori bo'lishligi bilan bo'ldi endi sen ketaver demasdan unga albatta Qur'onni ma'nosini ilm o'qitishlikka chorlash kerak. Chunki bizga Robbimiz bizdan birinchi talab qilgan narsasi bizga bu Qur'onni ma'nolarini tushunib va unga amal qilishlik. Amal qilishlik. Shuning bilan bu darslarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar sog' bo'ling, salomat bo'ling.
bu darslarimiz hammamizga manfaatli bo'lishligini Allohdan so'rab qolaman. Shuning bilan bu darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.